Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugungi mavzuyimiz normal va patologik holatlarda qonning biokimyoviy tahlili bilan tanishamiz. Biokimyoviy tahlilda qonda birinchi glyukoza miqdori aniqlanadi. Normada 3,3-5,6 millimol-litr bo'ladi. Bundan kamayib ketishi gipoglikemiya holati deb ataladi. Bu holat pankreas kasalliklari, ya'ni gipoplaziya, adenoma, karsinoma kabi kasalliklarda, endokrin patologiyalar, Addison kasalligi, gipotireozda, jigarning og'ir kasalliklarida, yomon sifatli nopankreatik o'smalar, ya'ni buyrakda bo'lishi mumkin, oshqozonda, fermentopatiya, ovqatlanish buzilishlarida, anabolik steroidlar, propranolol, amfetamin qabul qilganda kuzatiladi. Unda qon tarkibida glyukoza oshib ketsa giperglikemiya deb ataladi. Bu holat qandli diabetda jismoniy zo'riqish natijasida, bu fiziologik holat hisoblanadi. Jismoniy zo'riqish natijasida endokrin patologiyalar natijasida kelib chiqishi mumkin. Pankreas kasalliklari, ya'ni metastatik bezi kasalliklari, o'tkir va surunkali pankreatitda, buyrak, jigarlarning surunkali kasalliklarida tiazid, esterogen, glukokortikoid qabul qilganda kuzatilishi mumkin. Endi umumiy bilirubin miqdori normada 3,4-7,1 millimol da bo'ladi. Ikki xil bo'lishi mumkin: bog'langan va bog'lanmagan bilirubin. Bog'lanmagan bilirubin qonda albumin bilan qo'shilib, u orqali gepatotsitlarda ichiga kiradi. Gepatotsitlarda glukaron kislota bilan qo'shilib, bog'langan bilirubinni hosil qiladi. O'zi bog'langan bilirubin umumiy bilirubinning 25% ni, bog'lanmagan bilirubin 75% ni tashkil qiladi, ya'ni bog'langan bilirubin kam bo'ladi. Jigar kasalliklarida bilirubin miqdori ortadi, ya'ni gepatotsitlar ichida 3ta ferment kamayganda kuzatiladi bu jigardagi o'sha bilirubin miqdorini ortishi. Bu aminotransferazalar deb ataladi. Ikki xil bo'ladi. Endi uch xil bo'ladi dedik. Birinchisi aspartat aminotransferaz, ya'ni AKAT, ikkinchisi alanin aminotransferazi, ALAT hisoblanadi. Aspartat aminotransferazi nerv, neyronda, muskullarda va yurakda uchrashi mumkin. Endi alanin aminotransferazi ham ko'p joyda uchraydi: jigarda, pankreasda, buyrakda va skelet muskullarida uchrashi mumkin. Ular natijasida shu aspartat, o'sha alanin kabi aminokislotalar tashilib, yangi oqsillar sintezi uchun foydalaniladi. Bu fermentlar ta'sirida shu transport vazifasini bajaradi bu fermentlar yangi oqsillar sintezi uchun. Endi 3-chi fermentimiz gamma glutaril transferaza fermenti hisoblanadi, ya'ni GGT 5 bo'ladi. Bu glutatyon to'qimasi asosiy regulyatsiyasini o'sha qiladi, asosiy regulyatsiya qilish vazifasini bajaradi. Bu o'sha glutamil aminokislotasini tashib yangi oqsillar sintezida foydalaniladi. Bu ferment hujayra membranasi yaqinida bo'ladi, yuqori sekretsion absorpsion xususiyatga ega bo'ladi. Endi uchraydigan joylari o't yo'llari epiteliysi, jigar kanalchalarida, pankreas, nefronlarning proksimal kanallarida, ingichka ichak va sinklarda uchraydi. Bu ferment yetishmasa qanday holatlar kuzatiladi? Yetishmi yoki ortishi mumkin. Ortib ketish holatlari surunkali gepatit, nefropatiyaning kuchaygan davrida, dorilarni qabul qilganda, jigar o'smalarida, o'tkir pankreatit, obstruktiv sariqlikda kuzatilishi mumkin. Endi kamayib ketish holatlari homiladorlikda, jigar yetishmasligining dekompensatsiya bosqichida kuzatilishi mumkin. Bu fermentning kamayib ketishi. Endi ichkoriy fosfataza, bu o'rta fosfat kislotaning fosfogidrolaza monoefiri hisoblanadi. Normada 30-120 massa birlikda uchraydi. Uchraydigan joylari jigar, osteoblast, platsenta, ichak epitelisida uchraydi. Endi bu fermentimiz kamayib ortishi mumkin. Ortishi homiladorlikda, yosh bolalarda, menopauzada, suyak o'smalarida,
buyrak osteodistrofiyasi, birlamchi giperparatireoz, osteomiyelit, gepatit, xolesta, sirroz kabi holatlar kuzatilishi mumkin. Endi kamayishi gipoparatirizm, surunkali kasalliklar, dializ, ovqatlanishdagi buzilishlardan kelib chiqadi. Umumiy xolesterin, o'zi vazifalari shu membranani hosil qilishda, har xil steroid tabiatli, yog' tabiatli gormonlar sintezida ishlab foydalaniladi. O'zi normada 3.2-5.6 millimolda uchraydi. Uning natijasida quyidagi moddalar hosil bo'ladi. Birinchisi lipoprotein, past zichlikdagi lipoprotein hosil bo'ladi. Bu o'zi xolesterinning transportini ta'minlaydi. Normada 1.73-3.5 millimolda bo'ladi. Endi yuqori zichlikdagi lipoprotein normada 1.68 yoki tengi gundan kam bo'ladi. Bu ham transport vazifasini bajaradi. Yurak qon tomir yetishmovchiliklarida kamayib ketishi mumkin. Trigliserid normada 0.41-1.8 millimol bo'ladi. Asosiy vazifasi energetik vazifa va hujayra membranasining komponenti hisoblanadi. Endi umumiy oqsil normada 60-83 gram litr bo'ladi. Normasi ko'payib ketishi giperproteinuriya deb ataladi. Bu holat qachon kuzatiladi? Bu holat degidratatsiya holatida, o'tkir surunkali infeksion kasalliklar, autoimmun patologiyalar, patologik oqsillarning giperproduksiyasi natijasida hosil bo'lgan onkologik kasalliklar, paraproteinemiya, mieloma, makroglobulinemiya, Waldenstrom kabi kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Endi kamayishi gipoproteinemiya deb ataladi. Bu qaysi holatlarda kuzatiladi? Oqsilni kam iste'mol qilish, malabsorpsiya sindromida, jigar kasalliklarida, oqsilni ko'p yo'qotish natijasida kelib chiqishi mumkin. Oqsillarni qayta taqsimlanishini buzilishlarida, yurak yetishmovchiligi kasalliklarida kuzatilishi mumkin, kuzatishimiz mumkin bu holatlarda. Endi shu oqsilning fraksiyasi natijasida bizda albumin hosil bo'ladi. Albumin o'zi normada 32-52 gram taqsim litr bo'ladi, ushraydi. Qon tarkibida plazma oqsillarini 55-65% ni hosil qiladi. Onkotik davleniyani, ya'ni onkotik bosimni ta'minlaydi. Xolesterin, xlor, kalsiy yog' kislota transportida qatnashadi. Endi agar 75-80 dan oshib ketsa, onkotik bosim kelib chiqadi. Endi buyrak testi, bunda kreatinin miqdori aniqlanadi. Kreatinin o'zi kreatindan hosil bo'ladi. Normada 62-115 erkaklarda, ayollarda 53-97 mikromollitrda bo'ladi. Kreatinin keyin buyrakka borib, u orqali sidik bilan chiqib ketadi. Bunda buyrakka borganda buyrakning kanalchalarida, ya'ni buyrakdagi shumlansin bavmin kapsulasi bu yerda so'riladi. Nefronga so'rilgandan keyin u filtratsiya hosil bo'ladi. Keyin u reabsorpsiya bo'lib so'rilmaydi. Ya'ni u umuman so'rilmaydi. Sidik orqali tashqariga chiqib ketadi. Ya'ni filtratsiya bo'ladi membranalar orqali, lekin reabsorpsiya jarayoni bo'lmaydi. Endi kreatininning o'zgarishlari ortish qachon kuzatiladi? Ortishi o'tkir va surunkali buyrak kasalliklarida, nevrotoksik preparatlar qabul qilganda, ya'ni sulfanilamid, aminoglikozid, sefalosporinlar, androgenlar, mexanik operatsion umumiy muskul parajeniyalari, maydalan sindromi, ko'p go'sht iste'mol qilish natijasida. Endi kamayish, ochlik, muskul massasining kamayishi, kortikosteroidlar qabul qilish, homiladorlikda, miyodistrofiyada kuzatiladi. Endi sidik kislota bu purin almashinuvi natijasida hosil bo'ladi. Bu kamayib ko'payishi mumkin. Hiperurikemiya qachon kuzatiladi? Podagrada, leykoz, mieloma kasalligida, limfomada, buyrak yetishmovchiligida, homiladorlikdagi intoksikatsiyalarda, alkogol iste'mol qilish natijasida, uzoq ochlik natijasida kuzatilishi mumkin. Endi hipo urikemiya holati, ya'ni kamayishi qanday holatlarda
Kanavarla Wilson kəsərləki Fanqon sindromu, allopurinlər, glikokortikosteroidlər qəbul qılış, Hodgkin kəsərləki pastpurinli dietədə küsətləş mümkün. Əndə, Maçevinə bu, cigərdə ammiyakdan hasıl boladı. Bu normal 2.8-7.2 millimol boladı. Kam reabsorpsiya boladı. Sidik bilan chiqib ketadi. Zaharli modda hisoblanadi. Endi machevinaning qonda ko'payib ketishi azotemiya deb ataladi. Azotemiya glomerulonefrit, pielonefrit, amiloidoz, buyrak amiloidozi, buyrak tuberkulyozi, nefrotoksik preparatlar qabul qilish, qon ketishi, shok, kuyish natijasida kaheksiya, leykoz, glukokortikosteroidlarni qabul qilish, oqsilli ko'p dietada kuzatilishi mumkin. Endi kamayib ketish holatlari jigar funksiyasini buzilishida, fosfor, mishyak bilan zaharlanishda, homiladorlikda, kam oqsilli dietada kuzatiladi. Endi C reaktiv oqsili normada 0.5 mg bo'ladi. O'tkir yallig'lanish belgisi hisoblanadi. Organizmni inyeksiyadan erta himoya qilish mexanizmi hisoblanadi. Bu immun reaksiya stimullaydi, ya'ni immun reaksiyani stimullab, undagi fagositoz, kabi T limfositlarni aktivlash vazifasini bajaradi. Endi qachon ortadi? Ortishi sistemali revmatik kasalliklarda, oshqozon-ichak trakti kasalliklarida, transplantatni rad qilish reaksiyalarida, estrogen, konstruktiv moddalar qabul qilganda, yomon sifatli o'smalarda kamayishi mumkin. Endi temir moddasi. Endi temir ortishi yoki kamayishi mumkin. Bu giperferemiya, gipoferemiya deb ataladi. Giperferemiya buyrak jigar kasalliklarida, anemiyalarda, turli xil gemolitik, gipo va aplastik anemiyalarda va turli xil anemiyalarda har xil dorilar qabul qilganda, qurg'oshin bilan zaharlanganda kuzatilishi mumkin. Endi gipoferemiya qachon kuzatiladi? Shu temirni yetishmas natijasi hosil bo'lgan anemiya, o'tkir va surunkali infeksion kasalliklar, sepsis, kollagenoz, o'smalarda, organizmda temirni o'zlashtirilishini buzilishlarda kuzatilishimiz mumkin. Endi qondagi mikroelementlar kaliy, magniy, kalsiy, natriy, xlor kabilar uchraydi. Ular ikki xil bo'lishi mumkin. Ya'ni hujayra ichi ionlari va hujayra tashqarisidagi ionlar bo'lishi mumkin. Ikkiga bo'linadi. Endi bular o'zi asosiy vazifasi hujayraning qo'zg'aluvchanligini ta'minlab berish vazifasini bajaradi. Ya'ni kaliy, kalsiy va natriy tuzlari ionlari shuning vazifasini bajaradi. Endi natriy va xlor ionlar esa bu qondagi suyuqliklarni ta'minlab berish, suyuqliklar miqdorini ta'minlab berib, bunlar natijasida shu bosim regulyatsiyasi kuzatiladi. Ya'ni ular agar qonda ortib ketgan bo'lsa, bosim ham yuqori bo'ladi. Bugungi mavzuyimiz shulardan iborat.